Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Mana yana 8 o'rindiqga ega bo'lgan zamonaviy haytek fasonda ishlangan stol stullarimizni tayyorlab qo'ydik. Xo'p, birinchi bo'lib xontaxtasini razmeridan tanishtiramiz. Xontaxtasini razmeri eni 90 sm, uzunligi 180 sm bo'ladi. Xo'p, tepa qismi laminatdan tayyorlangan, mana мраморный qilib. Xo'p, yonlari mana заводской tilla rangdagi kromka bo'lgan va oyoqlari zinapoyaga o'xshab chiroyli shakl berilgan, chet el fasonlarga o'xshab. Xo'p, trubalari tilla rangdagi краска, materiallari mana bu ustki xontaxtasi bilan birga bir ishlangan. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 2 600 000 so'm. Xudo xohlasa, доставка larini ham qilib beramiz. Mana ko'rib turibsizlar. Kimga shunaqa stol qiziq bo'ladigan bo'lsa, marhamat, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.